Akalarim, qadrdonlarim, Boqosh avtotuningdan o'zimiz yasagan 0 dan 100 gacha yiqqan Laboyimni sotuvga qo'ydim, akalarim. Mana. Hop, генеральный si bor, 3 yilga chiqadi. Onlayn ham olsangiz, оформить qilib olasiz. 0 dan 100 gacha o'zim tayyorlaganman, akalarim. Ramalari usulini holatda tayyorlangan, bir tonna bemalol olaveradi, akalarim. Javob qilamiz, xudo xohlasa, garantiyasigacha beramiz. Hop, taglarini germetiklarni qilib, chirimaydigan qilib tayyorlaganmiz. Ota, yangi bort taqilgan. Hop. Ichiga 1.8 lik лист, перегородка ga 1.6 lik, 1.7 lik лист tashlangan. Mana, akalarim, brendlarimizgacha tushirib, o'tga qilib tayyorlaganman, aka. O'zim mingga tayyorlagandim. Yillari 2019-yil, 128 ming yurgan, gaz, benzinga yuradi. Gazini surgan 10 yil bor. Mana, akalarim, salonlari шикарный qilib, 13 to'rtta 13 balonda, mana, aka, bir xil hammasi. Salonlarni шикарный qilib yig'ib bitkazib qo'ydik, akalarim, кожа larni torttirib, oynalargacha yangi qo'yganmiz, oynalarni dazib berdi. Eshiklarni регулировка qilib tayyorlab qo'yganmiz, akalarim. Kimga mana shunaqa Damasni labo qilish kerak bo'lsa, xizmatlar bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqa chiqarasizlar, akalarim. 2019-yil, 128 ming yurgan. Telefon raqamlarimiz, aka, 24 ga 7 bemalol aloqa qilaveramiz, akalarim. Agar puli kam deydiganligi bo'lsa, barterga, Damas avtomobiliga barterga ilisha olaveramiz ham, akalarim. O'zimizni nomimizda behijolat telefon qilaverasizlar, akalarim. 93 676 77 87 ga aloqa chiqaverasizlar, akalar. Bir tonna bemalol olaveradi, akalarim. Muz коробка si jim, zo'r holatda. Besing, akalarim. Zo'r holatda chiqdi mana. 2019, xudo xohlasa, 2022 bilan 2021 ham bor. Aloqa chiqarasiz, hali tayyor bo'lgani yo'q, endi tayyor bo'ladi, akalarim. O'zimizni servisdan, o'zimizni ustaxonadan, akalarim, mana. Damaslar bor, kesilayotgan 2015 nerga chekkada. Mana, akalarim. U kesilayotgan 14, u orqada 22, 21. Akalarim, sog' bo'lasizlar. Videoga bitta like bosib, do'stlaringizga jo'natib qo'ying, akalarim. Sog' bo'linglar.